Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Robotrendes'dan qanday qilib akkaunt ochishni o'rganib chiqamiz. Birinchi bo'lib ism familiyani kiritib olamiz. Misol uchun mening ism familiyam Abdurahmonov Subhon. Endi esa elektron manzilimizni kiritib olamiz. Misol uchun meniki subhon018@gmail.com. Endi telefon nomer. Siz xohlagan telefon raqamingizni kirita olasiz, lekin olimpiadaga qatnashmoqchi bo'lsangiz, to'g'ri telefon raqam kiritishingiz zarur bo'ladi, chunki sizlar bilan bog'lanadi. Endi taxallusingizni kiritasiz. Misol uchun men xayr va emas, pastga chiziqcha salom deb yozaman. Endi o'zingizning viloyatingizni kiritasiz. O'zingizning o'qish joyingiz, kurs yoki sinfingiz, o'qish joy, sinfingiz, endi parolni kiritasiz. Men albatta baribir parolni o'zgartiraman, sababi sizlar meni parolni ko'rib turibsizlar. Yana qaytadan kiritamiz. Mana endi ro'yxatdan tut jumlasini bosamiz va mana tayyor. Xohlasangiz saqlaysiz, xohlasangiz saqlamaysiz. Masalalarga kirib bemalol yechishingiz mumkin.